Yo bobomrod. Kechiring, dada, yuzga oyoq qo'ydim. Ya, ko'rdingizlarmi? Ikkita ot keldi buni orqasidan. Minamiz, minamiz. Sizda bir bulbul bor ekan. Ko'rasanlarmi? Bizni bulbulchaga kelibdi ular. Go'rdan bulbulmi, qarg'a bo'lgandir saniki qachon. Bizniki burgut. Nima deyapsan? Bobomrodga sovchilikka kelgan. Ha. Sovchilik deng. Endi kelin siz manimcha. Kelinman, bu kishi onam. Ya, onajoningizni sizni. Xudo qilaylik bizim. Jonim, qudam o'zimni. Ya, tashayordik-ku. Ey, yig'nanglar o'zlaringizni. Til orqaga ket, til orqaga ket. Ha, Bobomurod. Yaxshi o'tiribsizlar, mehmonjonim, ko'nglim g'aybanmanki. Erkak bu sakalti. Bugun oqlig'imni berib yoraman. Ya, mana qara, ey, bir bu pechka madonga tiqib yoraman. Tur yoqma. Ey, iflos, ey, o'ylay jirtillab.